Hammangiz bormi? Xolangizchi? Qarang. Bu dunyoda hamma yaxshi ekan, hammadan amma yaxshi ekan. Ammalari yurak naqshi ekan, ammani bori yaxshi ekan. Tarozini bitta pallasida hamma bo'lar ekan, bitta pallasida amma bo'lar ekan. Har bir so'zi ilmoqli bo'lsa ham, nonushtasi qaymoqli bo'lsa ham, ammalar shunday biladiki, achitib gapirsa ham, sastib gapirsa ham, dunyoda mingta tilla xola yaxshi ekan, o'sha mingta tilla xoladan bitta o'zi qora bo'lsa ham, amma yaxshi ekan. Do'zaxi jiyanini do'zaxdan amma olib chiqarkan, hech kim sopini bermas ekan. U tildan tilga ekan, hamma ham teng, amma ham teng. Bekor gapirgan. Bitta ammani ziyorat qilsa, yetti jannat eshigidan biri ochilar ekan. Xolalar ham aziz bo'lar ekan, xizmatlari mayiz bo'lar ekan, tosh oynaga qaragan o'zi xola bo'lar ekan. Gajjanglanib sochini taragan xola bo'lar ekan. O'ng barmog'i kumushdan xola bo'lar ekan, hech bo'shamas yumushdan xola bo'lar ekan. Bozor ucharga yugurgan ham xola bo'lar ekan, kelinga sarpolarni chertib, chertib qidirgan ham xola bo'lar ekan. Bunday inson yagona ona o'rnida ona xola bo'lar ekan. Dunyoda mingta xola yaxshi ekan, o'sha mingta xoladan bitta o'zi qora bo'lsa ham, amma yaxshi ekan. Amma man topaydaman.